Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Bugungi turkim Urganch shahrida yangi qurilgan binosi ikkinchi qatida hamma sharoitga ikki xonali kvartira ijara chiqdi. Mo'ljal Media Park, yangi 5 blok, yangi tunnel desak ham bo'ladi. Hozir Media Parkning o'rnida Feruza butik ochilgan, obunachilarimiz hech qanday adashib bo'lmagan. Derimizga kelishda прихожая, ajoyib oshxonalarimiz ko'rishlar mumkin. Oshxonada chiroyli кухня lar qo'yilgan, uzoq bo'yi tuzatilgan idish tovoq, gaz plitalarimiz ham yap yangina ko'rishlar mumkin. Idish tovoqlar hammasi bor. Bemalol yana, misol uchun, 4-5 odam sig'adi. Hech qanday muammosi yo'q. Ko'rishlar mumkin. Ajoyib. Soniklar, kir mashinamiz, холодильник imiz, стенный котёл imizga ega, obunachilar ko'rishlar mumkin yana. Потолок lar plastik, обои, xullas, faqat ijara. Ijara narxini aytib o'tamiz, 300 dollar. Санузел imiz ham, санузел imiz ham chiroyli tuzatilgan ekan. Unitaz, раковина, vannamiz bor ekan. O'ng tarafimizda спальня miz joylashgan. Спальня mizda shkafimiz bor. Ko'rishlar mumkin. Ko'rpachalar, xullas, matraslarimiz ko'rib turgan. Balkoni bu yerda joylashgan ekan. Потолок lar dekorativ tuzatilgan ekan. Mehmonxonamiz o'ng tarafida televizor osilgan. Bu yerda divanimiz bor. Dam olmoq imtihon taxtamiz, konditsionerlarimiz ham bor ekan. Ko'rishlar mumkin. Shaharning markazi. Shunda Dehqon bozor 5 blok 2 qat 2 xona ijara beriladi. Telefon sitaman 99 074 41 91 423 06 06 bilan bog'lansa. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Agar kimdan kim reklama beraman desa, ijara qo'yamiz, bolalarni yaxshi insonlar qo'yib berishga harakat qilamiz.